Assalomu alaykum hammaga. Yana bitta muammoni aytib o'tamiz. Hozirgi kunda kovlar ko'p uchrayapti. Rul to'qqilash muammosi mana. Eshitilyapti adashmasam mana. Qirs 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 qiladi. Bu hech qanaqa pastda rulovoy kolonkalardan bo'lmaydi. O'sha rulda o'qidan bo'ladi. O'sha o'qlarni yechib, qaytadan svarka qilib, chiroyli bunaqa bo'lmaydigan qilib beramiz uni. Akamiz videolar ko'rib kelgan ekanlar uni. Taq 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 qilyap. Umuman taqqillamaydigan qilib beramiz. Hech qanaqa kelajakda muammosi bu, muammosiz bu ishlaydi. Tayyor holatini ikkinchi yuzda qo'yamiz. Ishlatgan holatini shunaqa tekshirib beramiz. Cobalt mashinamiz tayyor bo'ldi. Ruliga yaxshilab ahamiyat qilib turamiz. Mana. Hech qanaqa to'q-to'q qilgan ovoz yo'q mana. Faqat rulovoy kolonkani pastdagi ovozi kelib turibdi. Bu rulovoy kolonkadan salgina kelib turadi. Lekin to'q-to'q qilgan ovoz yo'q. Keyin akamizga mikrofonlari oddiy ekan, biz fleshka aktivatsiya qilib berdik uni. Barjokdan chiqarib berdik uni. Fleshka turibdi. MP3 chiqtirdi uni. MP3 YouTube'ga to'g'ri kelmaydi, uniki zavodda ishlaydi. Oddiy mikrofonga ham zavodga fleshka qilsa bo'ladi. Hammasi programma orqali qilinadi uni. Narxiga kelsak, fleshka qilib berish, fleshka aktivatsiya. Fleshka aktivatsiya qilib berish 200 ming so'm bo'ladi uni mikrofonda o'ziga tushdi. Balon qilib qo'yish mumkin emas, YouTube'ga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun hamma funksiyasi to'liq ishlaydi. Kimda shunaqa mikrofonlar bo'lsa yoki qanaqadir shu rulda to'qqillash paydo bo'lgan bo'lsa, olib kelsalaringiz qilib beramiz. Ko'proq yangi mashinalarda hozir ko'proq uchrayapti mana shu to'qqillash muammosi. Hammasini zavodskoydek qilib beramiz mana aka, hech qayeri qirilmagan, chizilmagan mana. Zavodskoy qanday bo'lsa, xuddi shuni atverka tiqib tashlamaganmiz. Hammasini akkuratni qilib, yechib, joy-joyiga qotirganmiz qo'ldan kelgancha. Akamiz YouTube'da ko'rar ekanlar, ishlarini chiroyli qilib qilib berdik. Mana disket tiqamiz. Disketda ham o'qiydi. Adresimizni aytib o'tamiz. Termiz shahri 2-chi akademik litsey to'g'risida ishlaymiz. Ko'p bir adresimiz so'raydi. Adresimiz mana aka, 2-chi litsey to'g'risida kelsalaringiz, mana aka ko'chada plakat bor, plakat to'g'risida Lukoil degan magazin bor. Shuna kelsalaringiz, iloji boricha qo'ldan kelgancha chiroyli qilib berishga harakat qilamiz. Telefon qilib kelasizlar, telefon nomerimizni pastda yozib ham qo'yganmiz. Aytib o'tamiz, 90lik kodi bilan 295 43 43 raqamiga bemalol telefon qilsalaringiz bo'ladi. Mobil telefonni ko'tarilmasak, SMS yozsalaringiz qaytib chiqamiz. E'tibor uchun hammaga rahmat. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, yangiliklar hali oldinda.